بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. اللهم ألهمنا الصواب والحكمة وجنبنا الخطأ. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bandalari ichidan ba'zilarini faqih bo'lishga targ'ib qilgan Alloh subhanahu va taologa hamd va sanolar bo'lsin. Alloh kimga yaxshilikni iroda qilsa, uni dinda faqih qilib qo'yadi degan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat va durudlar bo'lsin. Abu Darda roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. U kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning kim ilm talab qilish yo'liga yursa, Alloh unga jannat yo'lini oson qilib qo'yadi. Albatta, farishtalar talibi ilmni rozi qilish uchun qanotlarini qo'yadilar. Albatta, olimga osmondagi zotlar, yerdagi zotlar, hatto suvdagi baliqlar ham istig'for aytadilar. Olimning obiddan fazli xuddi oyning boshqa yulduzlardan fazliga o'xshaydi. Albatta, olimlar anbiyolarning merosxo'rlaridir. Albatta, anbiyolar dinor ham, dirhamni ham meros qoldirmaganlar. Albatta, ular ilmni meros qoldirganlar. Kim o'shani olsa, ulug' nasibani olibdi deganlarini eshitdim degan ekanlar. Abu Dovud va Termiziy rivoyatlari. Bu hadis sharifda Nabiy sallallohu alayhi va sallam ilmni va olimni fazlini bayon qilib berdilar. Hadisning boshida kim ilm talab qilish yo'liga yursa, Alloh unga jannat yo'lini oson qilib qo'yadi dedilar. Albatta, ma'lumki, har bir mu'min musulmon kishi, xo u erkak bo'lsin, xo ayol bo'lsin, hayotdagi eng yuqori, eng buyuk maqsadi jannatga erishishlik, Alloh taoloning roziligiga erishishlikdir. Shunday ekan, bu yo'lning, shu maqsadimizga erishish yo'lining oson qiluvchi va unda yordamchi bo'luvchi narsa ilm talabi ekanligini bayon qilindi. Va bu yerda ilmni qanday bo'lishligini payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadis sharifda qaydlamadilar. Ya'niki, bu ilm dunyoviy ilm bo'ladimi yoki diniy ilm bo'ladimi, uni chegaralamadilar. Ilmni shartlari topilsa, dunyoviy ilm bilan ham dini ilm bilan ham Alloh taoloning roziligiga va jannatga erishish mumkin deganini tushunamiz. Albatta, u yerda ilmning shartlari bor. Shu narsalar mujassam bo'lsa, inshaalloh inson jannatga ham va Allohning roziligiga ham ilm bilan, talab ilm bilan va uni tarqatish bilan erishadi. Ilmning shartlari birinchisi iymon, ya'niki bu darajaga yetishishlik uchun olim odam shu hadisdagi aytilgan fazilatga erishishlik uchun musulmon bo'lishligi kerak. Undan keyin niyat va ixlos shartlari bor. Keyingi jumlada albatta farishtalar talibi ilmni rozi qilish uchun qanotlarini qo'yadilar deyilmoqda. Buni hadis sharhlovchi olimlarimiz ikki xil ta'vil qilishgan. Ba'zilari farishtalar uchishdan to'xtab, talibi ilmning oyoqlari ostiga qanotlarini qo'yadilar deyishgan. Yana bir guruh ulamolarimiz farishtalar uchishdan to'xtab, ilm bilan mashg'ul bo'lgan kishining yoniga kelib, uni o'rab olib, undan chiqayotgan Alloh taoloning rahmati va nurini iqtibos qilib olishga urinadilar deyishgan. Ikkala ta'vilda ham talabi ilmni, ya'ni ilm izlash, uni tahsili bilan mashg'ul bo'lishni fazlini bayon qilinyapti. Ana undan keyingi jumlada albatta olimga osmondagi zotlar. Osmondagi zotlar deganda farishtalarni tushunamiz. Yerdagi zotlar. Yerdagi zotlarga ins, jin va hayvonotlar kirib ketadi. Hattoki suvdagi baliqlar ham istig'for aytadilar deyilmoqda. Istig'forning bu hadisdagi ma'nosi duo. Ya'ni u insonning haqqiga duoda bo'ladilar.
Olimning obiddan fazli xuddi oyning boshqa yulduzlardan fazliga o'xshaydi deyilgan jumlada esa payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ilmli kishining fazlini insonlarga yaqin bo'lgan har kuni unga nazar soladigan narsalariga qiyos qilib bayon qilib bermoqdalar. Ya'niki qora tunda inson tashqariga chiqib osmonga boqsa oyni qanchalar kattaligi va uning nuri nafaqat o'zini balki yerni ham yoritayotganini ko'radi. Yulduzlarga boqsa, yulduzlar oyga qaraganda ancha kichkinaligi va ulardan chiqayotgan nur faqatgina o'zini kam miqdorda yoritayotganini ko'radi. Bu bilan olim kishi dan taralayotgan manfaat, nur nafaqat o'ziga balki boshqalarga ham yetib borishi bayon qilinmoqda. Va shu bilan birga olim odam obiddan qancha afzal ekanini, ya'niki ilm bilan shug'ullanish faqat ibodat bilan chegaralanishdan afzal ekanini bayon qilib bermoqdalar. Albatta, olimlar anbiyolarning merosxo'rlaridir. Albatta, anbiyolar dinorni ham, dirhamni ham meros qoldirmaganlar deyilgan jumlada ilm bilan shug'ullanib, ilmga erishgan kishi payg'ambarlarning merosxo'rlari, payg'ambarlarning meroslaridan ulushdor bo'lgan kishi bo'lishligi haqida va uni fazlini bayon qilinmoqda. Chunki insoniyatning eng afzallari payg'ambarlar hisoblanadilar. Va merosning eng afzali ham payg'ambarlarning meroslari bo'lishligi bayon qilinmoqda. Kim o'shani olsa, ya'ni ilmni olib, payg'ambarlarni merosxo'riga aylansa, ulug' nasibani olibdi, deyilmoqda. Bu hadisdan bizga ilmni va olimlarni fazli va sharafi bayoni ko'rindi. Yana shu ilm va olimlarning fazli sharafi haqida so'z yurtar ekanmiz, Qur'oni Karimning Fotir surasida 28-oyatini eslaymiz. Unda Alloh taolo innama yaxshalloha min ibadihil ulama deb marhamat qiladi. Ya'ni albatta Allohdan bandalari ichidan faqat olimlargina qo'rqarlar. Ya'niki haqiqiy taqvo, haqiqiy qo'rquv Alloh taolodan bo'ladigan qo'rquv bandalari ichida bu olimlarda bo'ladi. Ya'ni ilmni fazli va sharafidan shu martabaga erishadilar. Imom Hasan Basriy roziyallohu anhu olim Allohdan g'oybani qo'rqqan odamdir. Alloh qiziqtirgan narsaga qiziqqan, Alloh yomon ko'rgan narsadan qochgan odamdir deya turib, ushbu oyatni tilovat qilar ekanlar. Yana bir oyat karimada Alloh taolo hal yastavil ladina ya'lamun val ladina la ya'lamun deb marhamat qilgan. Biladiganlar bilan bilmaydiganlar teng bo'ladilarmi? Zumar surasining 9-oyatida albatta teng bo'lmaydilar. Muaviya roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadis sharifda Nabiy sallallohu alayhi va sallam Alloh kimga yaxshilikni iroda qilsa, uni dinda faqih qilib qo'yadi deganlar. Albatta men taqsimlovchiman xolos, Alloh beradi deganlar. To'rtovlari rivoyat qilgan hadis. Demak, din ta'limotlarini yaxshi tushunadigan bo'lish banda uchun katta baxt saodat, unga Alloh taolo yaxshilikni iroda qilganining alomatidir. Demak, diniy ilmni bandaga Alloh taoloni o'zi beradi. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadisning davomida albatta men taqsimlovchiman xolos, Alloh beruvchidir dedilar. Bundan men Alloh bergan ilmni yetkazaman xolos. Haqiqiy beruvchi Allohning o'zi, ya'ni ilmni yuqtiruvchi Allohning o'zi deganlari tushuniladi. Ilmning shartlaridan yana biri niyat, ixlos, yuqorida zikr qilganimizdek. Ya'niki ilmni talab qilish, ilmni o'rganishda bandaning niyati to'g'ri bo'lishligi kerak. Bo'lmasa, aks holda Alloh saqlasin, bu olayotgan ilmi o'ziga qarshi hujjat bo'lib qolishligi mumkin. Oyat karimada Alloh taolo shunday marhamat qiladi. Fa'budillaha muxlisan lahud din ala lillahi ddinul xolis. Bas Allohga
uning diniga ixlos etgan holda ibodat qilgin, ogoh bo'ling, xolis din Allohgadir degan. Ya'ni amalingda Allohdan boshqani zinhor mulohaza qilmagin degani bu. Umar roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadis sharifda Nabiy sallallohu alayhi va sallam albatta amallar niyatga bog'liqdir deganlar. Shuning uchun ilm olishda inson niyatini to'g'irlab, uni faqatgina Alloh taoloning roziligiga yetishish uchun talab qilib, uni o'rganish kerak. Uni talab qilgandan so'ng amal qilishni va u bilan Allohning roziligiga, jannatga erishishlikni, insonlarga va o'ziga manfaatli bo'lishligini niyat qilish kerak. Aks holda, agar ilmni bu kishi olim, bu odam bilar ekan yoki odamlarni lol qoldirar ekan degan niyatda o'rganiladigan bo'lsa, hadis sharifning davomida keladigan qismga kirib qolish mumkin. Chunki hadis sharifning davomida shunday deyiladi. Bas kimning hijrati Alloh va uning rasuli uchun bo'lsa, uning hijrati Alloh va uning rasuliga bo'ladi. Kimning hijrati dunyo uchun bo'lsa, unga erishadi yoki ayol uchun bo'lsa, uni nikohlab oladi deganlar. Ya'niki niyatga yarasha natija savob yoki gunoh bo'laveradi. Kimki ilmni u olim, u bilar ekan, yo bilimdon ekan, odamlarni lol qoldirar ekan degan niyatda tahsil qiladigan bo'lsa, oxiratga borganida borib shu gapni aytuvchilardan savobingni, ajringni, mukofotingni olavergan deyiladi va amallari habata bo'ladi. Ilm talab qilishda ba'zi bir mulohazalar va shartlar bo'ladi. Shulardan biri hadis sharifda bayon qilingan narsa, hadisda innama shifaul ayyi as-su'alu deyilgan. Johillikning shifosi savoldir. Savol berishdan uyalish yoki undan kibr qilish kerak emas. Chunki ulamolarimiz ikki kishi ilmni o'rgana olmaydi deyishgan. Ya'niki talab ilmga borib dars halqalarida o'tirishi mumkin, lekin u odam ilm ola olmaydi. Chunki birinchisi kibrli kishi. Kibrli kishi darsda o'tirganida ustozdan ba'zi bir savollarni so'rashga muhtoj bo'lib qolgan holatida, agar men hozir savol bersam, bu odamga yonimdagilar yoki ustoz meni bilmas ekan dedi. Men biluvchi odamman, men olimman deb turib kibr qiladi, savol bermaydi va darsini o'zlashtirishdan qolib ketadi. Uyalgan odam ham shu. Hozir savol bersam nima deb o'ylasharkin, men buni shuni ham bilmaysanmi deb yonimdagi sheriklarim malomat qilarmikin deb turib uyalgan holida nima bo'ladi? Ilmdan qolib ketaveradi va ilmga erishmaydi. Yana bir shartlardan sabr. Mo'min kishining eng afzal sifatlaridan biri sabrlilik. Hayotining hamma jabhasida ham. Xo u talab ilmda bo'ladimi yoki ishida bo'ladimi yoki oilasida bo'ladimi, sabr eng katta ulug' sifatlardan hisoblanadi. Shu kabi ilmni o'rganishda ham inson sabrli bo'lib, matonat bilan bardavom ilm talab qilish yo'lida yurish kerak. Va shundan yana bir mulohazali joyi, darsni tahsil qilib, ustozdan qabul qilib olinayotgan paytda inson sabrli bo'lmasa, noo'rin savol berib qo'yishi mumkin yoki bir ikki satrdan keyin keladigan ma'lumot haqida shoshilib savol berib qo'yishi mumkin va bu beodoblikka kiradi. Yana bir nuqtasi, talab ilmlik paytida inson qanchalar zehni o'tkir bo'lmasa ham, eslab qolish qobiliyatiga suyanmasdan yodlab olishga harakat qilish kerak. Bu narsani ustozlardan Shayx Muhammad Sodiq Darvish Hafizahulloh ko'p zikr qilar edilar. Inson eslash qobiliyatiga suyanmasdan nima? Yod olishga, ma'lumotni 30 marta, 50 marta, hoki 100 marta takror qilib uni yod olishga o'rganish kerak. Chunki es ba'zi paytda insonga pand berib qo'yishi mumkin. Qandaydir holatga yoki vaziyatga tushganingizda haligi ma'lumot sizni esingizdan chiqib qolishi mumkin. Yod esa takror bilan pishirilgan bo'ladi. U inshaalloh, ya'ni kamdan kam holatlarda esdan chiqib yoki yodingizdan ketishi mumkin. Ana endi ilmlarni tartib bilan o'rganish natijani yaxshi bo'lishligiga sabab bo'ladigan narsa.
tartib bilan deganimiz hamma ilmlarda bo'lgani kabi, xo dunyoviy ilm bo'lsin, xo diniy ilm bo'lsin. Tartib. Birinchi o'rinda asos hisoblangan matnlar, qisqa ma'lumotlar beruvchi kitoblar bilan band mashg'ul bo'lish kerak inson. Ya'niki uni yod olinadi. Bu asos hisoblanadi. Unda asosiy dolzarb ma'lumotlar beriladi. Ana uni o'zlashtirib, yod olib, undan forig' bo'lgan kishi ikkinchi ikkinchi darajaga o'tiladi. Unda sharhlar. Ya'ni bu qisqa asos bo'lgan ma'lumotlarga sharh berilgan kitoblarni o'qishga o'tiladi. Unda ba'zi bir zarur bo'lgan joylarda ulamolarimiz dalil hujjatlarini bayon qilishgan va hukmlarni sal batafsilroq bayon qilishgan. Bu sharh kitoblarini o'qib o'rgangan kishi 3-chi marhala, 3-chi darajaga o'tib, unda xoshiya keng yoritilgan kitoblar bilan mashg'ul bo'linadi. Xoshiya kitoblarida ulamolarimiz shu dalil hujjatlariga qo'shimcha ravishda sabab va illatlarini va mazhablar o'rtasidagi ixtiloflarni bayon qilib va har bir mazhab o'zining hukmini quvvatlab munoqasa qilgan kitoblar bo'ladi. Shu yo'nalishda, shu tartibda ilm olinsa, inshaalloh yaxshi bir natijaga erishiladi.